Hammaga xayrli kechlar. Короче, Toshkentga qarab yo'lga chiqdik endi. O'zbekiston havo yo'llari уже ikkinchi marta parvoz qilishi. Andijondan reys уже отмен bo'lib ketdi. Срочно endi hozir Toshkentdan reys qildik. Ha, Toshkentga reysga bilet oldim. Xullas, nima demoqchiman? O'zbekiston havo yo'llari просто, короче, boykot qilish kerak bo'ldi. Yo'q joydan, короче, reysni yo'q qilib tashlayapti, отмен qilib tashlayapti. Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Kelishim ham xuddi shunaqa bo'ldi, endi hozir ketishda ham xuddi shu ahvol. Endi hozir сразу endi Toshkent ertaman kech kutyapmiz. Так, reys отмен bo'lib ketyapti, kim nimalardir bahona qilyapti. И shu endi hozir Toshkent qarab yo'lga chiqyapmiz. Sankt Peterburg, inshaalloh, biz yetib boramiz, xudo xohlasa. Yaqinda dokument bo'yicha telefon qilayotganlar, inshaalloh, xudo xohlasa, ishlarni hal qilib, ishlarni bitkazamiz. Jonlar sog' bo'lsin, duoda bo'lib turinglar.